Assalomu alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida o'zingni angla ko'rsatuvi siz bilan Nigora Karimboyeva. Barchangizga sihat salomatlik tilagan holda dasturimizni boshlaymiz. Bugun biz bolalarda uchraydigan logoneuroz xastaligi haqida gaplashamiz. Ko'pchilik uni soddagina qilib duduqlanish deb ataydi. Aslida-chi, logoneuroz oddiy duduqlanishdan farq qiladimi? Bu kasallik qanday davolanadi? Shu va boshqa savollarimizga malakali mutaxassislardan javob olamiz. Massaj, iglaterapiya, ukollar va hammasini joy-joyida olyaptimi? Kamchiligi yo'qmi? Uxlashlari yaxshimi? Yaxshi uxlayaptimi? Vaqtlari yetdi-da. Aha. Ovqat yeyishi vaqtida, da? Muolajalarini vaqtida olyapti, ukollarini vaqtida olyapti. Massaj qilishdimi? Massaj oldi ha. Aha. Tmes apparatlarini ham qo'yishdimi vaqtida? Qo'ydim. Aha. Yaxshi. Hozir nima bezovta qilyapti? Bu kazranda slishkom gyperaktivniyshi barliq jag'ni alab ko'riydi, mazasiz, juriy beradi, tinimsiz. Kichkina unday. Не успокаивает, не успокаивающий мас. Да, беспокойный ребенок. Ага. Ага. Бәрін көргісі келеді, сразу аузына салады бәрін. Ага. Шикаятлары мустақил жүргенде чайқалып, гендірелеп жүрішке, ақыл, он, фикірлаш, нутқы арқадалығы шикаят қылып келішкен. Қазірде бізге дәрі муалжаларын алыпты. Қазір бүгінге бізге неврологик муалжалар, мұнан ташқары массаж, transkranial magnit stimulyatsiya va iglaterapiya davom muolajalarini olibdi. 10 kun muolaja olgandan keyin albatta bundan tashqari o'sha o'yga davom muolajalarini qilib beramiz. Bu o'sha miya faoliyatini yaxshilashga, nutqini yaxshilash uchun, aqlongini o'stirish uchun va harakatini yaxshilash uchun, tonuslarni tushirish uchun davom muolajalar, ya'ni o'yga yozib beriladi. Bu keyingi etap hisoblanadi. Aziz teletomoshabinlar, ilk suhbatdoshimiz bolalar nevropatologi, oliy toifali shifokor Jamshid Saidov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu. Bilaman vaqtingiz juda ham kam, tig'iz, ishingiz ko'p, lekin shunga qaramasdan bizga vaqt ajratganingiz uchun minnatdorman va mavzuga o'tamiz. Bugungi suhbatimiz bolalar duduqlanishiga bağışlangan. Aytib o'tingchi, logoneuroz o'zi qanday xastalik? Men tushunishim bo'yicha bu aynan shu duduqlanishni ilmiy nomi. Albatta. Meditsinskiy tilda logoneuroz yoki til nevrozi deyiladi. Bu juda dolzarb muammoli kasallik hisoblanadi. Bolalarda 2%dan 4%gacha uchrab turadi bu duduqlanish kasalligi. Kelib chiqish sabablari ikki xil bo'ladi. Tug'ma va orttirilgan bo'ladi. Tug'masiga keladigan bo'lsak, bu birinchi navbatda homiladorlikdan boshlanadigan jarayon hisoblanadi. Homiladorlikda qanaqadir patologiya bilan kechsa, homiladorlik davrida kislorod yetishmovchiligi bo'lsa, yo homila qanaqadir nuqson bilan rivojlanish oqibatida, yoki kislorod yetishmovchiligidan tashqari tug'ruq davridagi tug'ruq jarohatlari oqibatida yuzaga keladi bu narsa. Bundan tashqari hayot davomida orttirilgan bo'ladi. Bu eng katta mavzu hisoblanadi. Ko'proq 2 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan bolalarda uchraydi. Buning kelib chiqishi ko'proq stress omillari bilan bog'liq holat hisoblanadi. Ko'pincha oiladagi muhit, bolaga noto'g'ri munosabatda bo'lish, qanaqadir psixik travmalar olishi, ayrim oilalarni bilamiz, o'sha aynan nutq markazi shakllanadigan davrda ular bolani majburlab o'qitish holatlari bo'ladi. Ya'ni uyda o'zbek tilida gaplashishadi, bog'chada rus tiliga qo'yishadi, keyin to'garaklarga ingliz tiliga qo'yishadi. Bu har xil tillik ham o'sha duduqlanishni keltirib chiqaradi. Sabab ularda o'sha nutq markazi o'ta ta'sirchan bo'ladi. Nutq markazi ta'sirchanligi hisobiga miyada qo'zg'alish jarayoni avj olib ketadi. Ovoz boylami deydi. O'sha nutqqa ishtirok etuvchi ovoz boylamini ixtiyorsiz o'sha sudirgisi deyiladi yoki spazm siqilishi hisobiga bolada duduqlanish kelib chiqadi. Men Qashqadaryo viloyati Shahzoda shahridan Pulat va Barno bo'laman. O'g'lim Husinov Xislatbek mana shu klinikaga mana 3-chi kurs hozir davolanamiz. Davolanish muolajalarimiz yaxshi. Bunga ziper tashxisi qo'yilgan. Qiynaladi gapirishga. Masalan, harflarni yaxshi chiqarib bera olmaydi. Yoshi 8 da. Maktabga boradi, 1 sinfga. Hozir yaxshi o'zlashtira olmayotgani uchun shunda har 3 oyda kelamiz lechinyaga.
2 yarım yoshlarida bog'chaga borardi. Baribir tinxurlarga nisbatan o'ziga bilinadi-da. Bolalarda orqadaligi, o'yinchoqlarda qandaydir anoligi, o'ynolmasligi mana shularda baribir bilinadi. Bolalarda orqadaligi. 2 yarim yoshidan bilgan biza. Temiz apparatini boshiga massaj, igna terapiya, keyin ukollar, hozirda muolajalarni olamiz. Davolanishni boshlaganimizdan beri samarasi ancha yaxshi. Gapirishlari ravon bo'libdi, keyin aqllari ham yaxshi bo'libdi, bolalarga yetishlari yaxshi bo'libdi. Duduqlanishni turlari haqida ham gapirib o'tdingiz, ya'ni tug'masi bor va orttirilgani bor deyapsiz. Tug'masini tashxisini qachon qo'ysa bo'ladi? Chunki albatta farzand tug'ilgandan keyin u darhol gapirib ketmaydi. Ya'ni tili chiqqandan keyingina bilamizmi shunda tashxis qo'yiladimi? Tug'masini birinchi o'sha ota-onani savol-javob qilib, tug'ruq davridagi qanaqa jarayon, bolacha qanaqa kasalliklar bilan davolanganligi to'g'risida savol-javob qilib yig'ib olinadi axborotini, informatsiyasini. Bundan tashqari qo'shimcha tekshiruv usullari qilinadi. O'sha qo'shimcha tekshiruvlarga asoslangan holda o'sha duduqlanish kelib chiqishi aniqlanadi. Ko'pincha duduqlanishda uchrash protsentiga keladigan bo'lsak, o'g'il bolalarda qizlarga nisbatan 3 barobar ko'proq uchraydi duduqlanish. Chunki bu hech qanaqa bir meditsina bilan bog'liq holat hisoblanmaydi. Bilamizki, oilada ko'pincha ota-ona muloqotda bo'lganda qizga nisbatan yumshoqroq munosabatda bo'ladi. O'g'il bolaga sal bu o'g'il bola ertaga katta bo'lib kelajakda oila boqadi deb sal o'zimiz ham talabchan bo'lib qattiqroq ushlaymiz. Shuni hisobiga bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biz hozir bemorimiz Azizbek bilan ekoinsefalografiya tekshiruv usulini o'tkazamiz. Bunda asosan bemorda o'sha bosh ichki bosimlari, yangi olingan travmalar va har xil o'sha boshdagi gematomalar aniqlanadi. Hozirda bu Azizbek bemorimizda ichki bosimlari o'z normada hech qanaqa o'zgarish bo'lmagan. Sabablarini bir qanchasini sanab o'tdingiz, lekin mana ko'p eshitamiz xalqimizda ham bola qo'rqibdi, kimdir qo'rqitibdi yoki yiqilib tushibdi yoki yo'ldan o'tayotganda qandaydir hodisa beribdi de, shundan keyin bola duduqlanishni boshladi deyishadi. Demak, sabablari katta kichigi bo'lmaydi, shundaymi? Yo'q, duduqlanishda 80% holatlarda duduqlanish qo'rquv, stress deydi. Yosh bolalarda qattiq qo'rqish hisobiga bo'ladi, chunki bular kattalarga nisbatan qo'rqishni 3-4 barobar o'ziga ko'proq jalb qiladi, qo'rqish hisobiga yuzaga keladi. Ya'ni o'sha qanaqadir ota-onadan qo'rqish bo'lishi mumkin yoki o'sha bog'chaga borganda qanaqadir qattiqroq muomala qilganda, chunki o'sha boya yuqorida aytib o'tganimdek, bularni yosh bolalarni o'sha 2 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan vaqtda o'sha miya markazini ayni cho'qqiga chiqib shakllanadigan davr hisoblanadi. O'sha tashqi ta'sirot, salbiy ta'siratini o'ziga tez qabul qiladi. Shuni hisobiga o'sha miyada butkul qo'zg'alish jarayoni avj olib rivojlanib ketadi. Shuni hisobiga bo'ladi. Bosh miyadagi qanday o'zgarishlar nutq nuqsonlarini keltirib chiqadi? Mana birini aytdingiz, stress dedingiz. Yana qanday o'zgarishlar bo'ladi miyada bolada? O'zi bunda olib qaraganda bolalar ham har xil, kimdir o'ta ta'sirchan bo'ladi, kimdir stresslarga berilmaydigan bolalar ham bo'ladi. Bu xarakteriga bog'liq. Bu nima bo'ladi bolaning miyasida? Bu temperament deydi, o'sha xarakter deganingizdek, flegmatik, xolerik, sangvinik, melanxonik degan turdagi insonlar bo'ladi endi bolalar. Masalan, xolerik bolalarga qancha salbiy ta'sirot qilsangiz ham, bir nojo'ya bir gap gapirsangiz ham, ular o'ziga unaqa jiddiy qabul qilmaydi. Sangvinik bolalar agar sal qattiqroq ursangiz, ularning miyasida qabul qilish markazi 3 barobar kuchliroq bo'ladi. O'sha xarakter deganingizdek, o'sha temperament bilan bog'liq holat hisoblanadi. Yana bundan tashqari qo'shimcha narsalar bor. Bosh miya jarohatlari bo'lishi mumkin yosh bolalarda yoki nutq markazlarini yaxshi rivojlanmasligi, naslik moyilliklar bo'lishi mumkin yoki qanaqadir infeksion kasalliklar bolalarda meningit, meningoensefalit kasalliklari o'tkazish oqibatida ham yuzaga keladi. Ayni shu kasallik, ya'ni logoneuroz bo'lganda miyada qanday o'zgarishlar bo'ladi? Qaysi sentrlar shikastlanadi? Aynan o'sha bolada miyani birinchi zvenosi, ya'ni o'sha oliy po'stloq faoliyatida nutq markazida
qo'zg'alish bilan tormozlanish xuddi tarozining pallasidagi bir xil bo'lish kerak bo'ladi. Duduqlanadigan bolalarda aynan duduqlanish yuzaga kelganda o'sha miyaning nutq markazida qo'zg'alish jarayoni oshib ketadi, tormozlanish jarayoni tushib ketadi. Qo'zg'alish jarayoni oshib ketgandan keyin u yoqdan o'sha nerv tolalaridan keladigan impulslar deydi, ovoz boylamiga boradi. Biz gaplashganda, muloqot qilganimizda ovoz boylami qisqarib bo'shashadi. Duduqlanadigan bolalarda gaplashganda o'sha markazning qo'zg'alishi hisobiga ovoz boylamini sudirgisi deydi, o'sha qisqarishi bo'ladi, kuchli siqilish hisobiga bo'shasha olmaydi. Kuchli spazm hisobiga, bo'shasha olmasligi hisobiga bolada duduqlanish yuzaga keladi. Ya'ni birinchi zveno nutq markazi hisoblanadi. Ikkinchi zveno, ya'ni artikulyar organlar, bunga ovoz boylami, til, lab, yumshoq tanglayin ishtiroki natijasida yuzaga keladigan jarayon hisoblanadi. O'zim boshimdan kechirganman, o'zimni farzandim qiynalardi. Maktabga endi chiqqan vaqtida, misol uchun, birinchi so'zni aytib olishga qiynalardi-da, keyin gapirib ketardi. Ya'ni misol uchun men bugun o'qishga borgim kelmayapti so'zda men derdi-da, bugun o'qishga borgim kelmayapti derdi. Bu qaysidir turi, to'g'rimi? Boshqa turlarida boshqachami deyman. Bu unga nima ta'sir qiladi? Duduqlanishda o'zi turlari bo'linadi, to'g'ri. Tonik, klonik, kombinatsiyal shirkan turi bo'ladi. Bundan tashqari stabil, nestabil va siklik turlari hisoblanadi. Masalan, duduqlanadigan bola oilaviy muhitiga borganda, o'zini qarindoshlari, o'zini yaqinlari, ota-onalari bilan gaplashganda bemalol muloqotda bo'ladi. Lekin u ko'chaga chiqib, o'zga muhitga borgandan keyin, begona odamlar bilan gaplashgandan keyin u duduqlanish paydo bo'ladi. Chunki bu o'sha bolani miya postoq faoliyatini qo'zg'alishi bilan tashqi ta'sirotni tez qabul qiladi. Qo'zg'alish jarayoni birdan oshib ketish hisobiga yana bolada duduqlanish yuzaga keladi. Qaysi turini tuzatish osonroq? Duduqlanish ham bo'linadi: yengil, o'rta, og'ir darajasiga. Boshlanish so'zida ayrim bolalar duduqlanib, keyin so'zda kak sog'lom bolalarda gapirib ketadi. Ularni tuzatish osonroq. Lekin ayrim bolalar bor, so'zlaganda har bir so'zida duduqlanadi, uni tuzatishda sal mutaxassislarga qiyinchilik tug'diradi. Elektroensefalografiya tekshiruvini o'tkazmoqdamiz. Elektroensefalografiya tekshiruvida biz bolada qo'zg'aluvchanligini, bosh miyada qon aylanishini buzilishi, bosh miyada qon aylanishini holatini ko'rishimiz, sudirgi achaklarini ko'rishimiz mumkin. Hozir bu bemorimizda Azbekda duduqlanish bor. Bu duduqlanish asosan ko'pincha 90% hollarda qo'rqishdan yuzaga keladi. Bu elektroensefalografiya tekshiruvida apparatimizda o'zini ishlash qonun qoidalari bor. Ishlash qonun qoidalarida har bitta elektrodni qo'yganimizda ular namlangan holatda bo'lishi kerak, chunki o'sha o'tadigan impulsni zazimleniya orqali, ya'ni namlangan holatda bosh miyaga o'tkazib bera oladi. Bu yerda tekshiruv usullarida mana o'zi xuddi shpargalkadek ko'rsatib o'tilgan, shunga qarab taqiladi. Mana hozir bolada elektrodlarimizni ulab oldik. Elektrodlarimizni normal holatda ishlatgan tekshirishimiz uchun kompyuterda chiqadi. Bunda mana qizil nuqtalarda yaxshi impuls o'tmayotganligidan darak beradi. Buning uchun biz bolada boshida o'sha nuqtalariga suv yoki tuzli suv, fizrasvor qo'yib, o'tkazuvchanligini ta'minlab, keyin aniq tekshiruv usulini amalga oshiramiz. Bu tekshiruv usulida asosan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar faqat uxlagan holatda tushiriladi. Elektroensefalografiya tekshiruvida har bitta chiziqlar o'zgarib ketadi. Shuning uchun 5 yoshdan katta bo'lgan bolalarda ko'zini yum, o'zi harakatlarni bajara oladigan bo'lsa, biz buni uxlamagan holatda ham tekshira olamiz. Endi bizni Azbekimiz yoshi katta bo'lganligi uchun bizni aytganimiz hammasini bajara oladi. Mana biz hozir Azbekni tekshirib bo'ldik. Ozgina bosh miyada qo'zg'alish o'choqlari, ya'ni bolada kuchli qo'rquv bo'lganligi, boshda qon aylanishini buzilishi yengil darajada borligi, keyin miya ishlash faoliyatini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Yana bir narsani ta'kidlab ketayki, bu yerda elektroensefalografiyada bolani aql ongini belgilab beradigan alfa ritm bo'ladi. Alfa ritm normal holatda 10 ta 12 tagacha bo'ladi. Bu bolamizda hozirda alfa ritm
9-10 ta atrofida. Bolada miya ishlash faoliyati ozgina sustligi, qo'zg'alish o'choqlari borligi, bosh miyada yengil qon aylanish buzilishi borligi aniqlandi. Ba'zi hollarda ko'ramizki, duduqlanishdan tashqari yana qandaydir asab kasalliklari birgalashib keladi. Misol uchun bolalar bor, peshobini ushlab tura olmaydi. Ya'ni ham u ham bu bo'ladi. Qanday xastaliklar shunda kelishi mumkin? Ya'ni ikkalasi birga. Tungi enurez deyiladi. Shu tungi enurez bilan duduqlanishni qo'shilib kelishi bu qanaqadir asosiy kasallikda bir belgisi, simptom hisoblanadi, to'g'ri? Bular hammasi ko'proq bolalar nevroza degan kasallik bor. Aynan shu bolalar nevrozida tungi siyib qo'yish, axlat tutolmaslik, duduqlanish yuzaga keladi. Bundan tashqari aql, ong, idrok fikrlashni orqada bo'lgan bolalarni yoki to'g'ri vaqtdagi jarohat oqibatidagi bolalarda uchrashi mumkin bo'ladi. Demak, hammasi individual, ya'ni uni shifokor oldiga qo'yish kerak, chunki tashxisi ham boshqacharoq bo'lishi. Shunaqa kasalliklar bor, aynan o'sha duduqlanish o'sha kasallikda bir qanaqadir belgisi hisoblanadi. Tushunarli, rahmat. Men Tojikistondan Shahnam oyasidan kelganman. Bolam DCP edi. O'zimizga litsenziya oldikki, hech o'zgarish bo'lmadi. Keyin O'zbekistonga keldik. Bolam xudoga shukr, xela yaxshi. Mana shunday o'tirishlar yo'q edi. Narsa yo'q edi. O'zi o'tiryapti, ovqatlar yeb, harakat qilib, bitta-bitta gapirishga uje harakatlanyapti. Kelib shunda yana litsenziya olib ketyapmiz. Har uch oyda. To'rtta farzandim bor. Endi uchtasi xudoga shukr yaxshi. To'rinchisi shunaqa bo'lib qoldi. Sabab endi pochni davlena deyishdi. Davlena paytiga shunaqa bo'ladi deb diagnoz qo'yishdi. Bo'lmasa onalarga tavsiyam homilador paytida asabiy bo'lmaslik kerak ekan. Mana duduqlanish bor va tutilib gapirish bor, to'g'rimi? Bir-biridan farq qiladimi yoki tutilib gapirish ham o'sha duduqlanishni boshlanish stadiyasimi? Xalq tilida shunaqaki bu duduqlanish kasalligi, tutilish har xil iboralarda keladi. Shevaga asoslangan holda kelib chiqqan, lekin o'sha hammasi bitta xastalik hisoblanadi. Mana otasida duduqlanish xastaligi bor, duduqlanadi. Lekin bolasi ham xuddi shunaqa duduqlanadi. Endi ko'pincha savol berishadi. Shu nasliy xarakteriga egami? To'g'ri, nasliy moyillikka ega bo'lishi mumkin. Ko'pincha bu narsa 20% tashkil qiladi. Nimaga? Aynan o'sha nutq markazini qanaqadir tug'ma nuqsoni yoki ovoz boylamini yaxshi rivojlanmaganligi, o'sha ovoz boylami tug'ma nuqsoni hisobiga ham genetik o'sha moyillik bo'ladi. Yana bir narsaki, taqlid qilish degan narsa bor. Oilaviy muhitda ota yo ona duduqlanish hisobiga o'sha bolani aynan 2 yoshdan 5 yoshga nutq markazi shakllanadigan davrida to'g'ri kelganda bola ota-onaning so'zini taqlid qilishni boshlaydi. O'shani hisobiga ham yuzaga keladi. Mana misol uchun menda bir shunaqa voqea bo'ldi. Hasani haqiqatdan ham kuchli qo'rqqan, duduqlanish yuzaga kelgan. U litsenziya olgan, lekin bir oy, 2 oy o'tmasi o'sha ikkinchi Husanida ham duduqlanish paydo bo'lgan. Sababi o'sha sherigidan o'sha taqlid qilish hisobiga yuzaga kelgan duduqlanish. Men ismim Kamshat bo'ladi. Qozog'istondan kelib turibmiz. Shu 3 yoshdan keyin shu o'z-o'zidan gapirib, yurib gapirmay qolgandi. Farzand gapirishmay qolishiga endi bilmaymiz uni. Nimadan bo'lyapti? Shu tomirlar qisilib, o'sha tomir miyaga kislorod yubormaydi. Ana shuning uchun miya rivojlanmaydi deb, o'shandan keyin gapirishmayapti debdi-da. Qozog'istonda ham har xil doktorlarga borganmiz. Keyin O'zbekistonga keldik. Hozir ancha yaxshi bo'ldi bolamiz. Tushunadi, ancha gapga yaxshi tovushlar chiqaryapti. U yoqqa borganda ham qarab o'tirmaymiz-da biz ham. LPK qiladi, mana basseynlarga yetamiz. Ana shundan keyin shu yerga ham kompleks turda olib borish kerak-da buni hammasini. Ana o'sha payt bolada yaxshi natija bo'ladi. Hozir endi gapirib ketsa, endi qanday holatda bo'lamiz, uni bir xudo biladi. Shunday xursandman, shunaqa O'zbekistonda shunday doktorlarning bo'lgani o'ziga alohida mingda bir shukr qilamiz. Suhbatimiz boshida aytdingizki, kimdir stressdan aziyat chekib, lagonevrozga uchraydi dedingiz, kimdir ota-onalarni qo'shimcha berayotgan vazifalaridan ham kelib chiqishi mumkin deyapsiz. Chunki biz hozir shunday zamonda yashayapmizki, bolalarimizni boshqa bolalardan ustunroq bo'lishini juda ham istaymiz. Maktabga borganini o'zida 2-3 ta tilni bilsa-yu,
matematika fizikalarni bilsa-yu, shunga harakatimizni maktabdan avval boshlamoqdamiz. Siz aytdingizki, ikki to'shli tilni o'rganish ham bolalar dug'lanishiga olib kelishi mumkin deyapsiz. Demak, har qanday qo'shimcha vazifa ham duduqlanishga bir qadam bo'lishi mumkinmi? Ya'ni o'sha hozir urfga kirgan mental arifmetika bor, qanaqadir sport to'garaklari bor. Misol uchun kimdir boksga beradi-da, ertasi kuni futbolga boradi, ertasi kuni yana suzishga boradi, ya'ni sport turlarini ham ko'p sport turlari bilan shug'ullanadi bolalar. Bu ham og'irlik qiladimi? Albatta, 5 yoshgacha aynan miya shakllanadi. Osha miya shakllanish davrida bu yerda osha jismoniy va aqliy zo'riqishni chegaralash kerak bo'ladi. Chunki bola o'ziga kerakli axborotni qabul qila oladi faqat. Undan ortiqchasiga miyada bu osha stress omili, zo'riqish yuzaga keladi. Zo'riqish yuzaga kelgandan keyin bu yerda nutq markazlarining qo'zg'alish jarayoni yuzaga keladi. Masalan, osha har xil tilni o'rganish bir haftaning o'zida, masalan, 3-4 ta sport to'garagiga qo'yishadi ota-onalar. Bu noto'g'ri narsa. Chunki o'sha ham jismoniy zo'riqish, ham aqliy zo'riqish hisobiga o'sha miya nutq markazlarini qo'zg'alishi duduqlanishga olib keladi. Mayli, duduqlanishni o'sha boshlang'ich davrida davolasa yaxshi bo'ladi. Lekin ko'pchilik ota-ona ahamiyat bermaydi. Buni duduqlanishni o'sha maktab yoshigacha bo'lgan davrda davolash kerak bo'ladi. Sababiki duduqlanadigan bola 1 sinfga chiqqandan keyin uni tengqurlari, sinfdoshlari duduqlanish ustidan agar kalaka qilsa, kulsa, bolada undan-da katta psixik stress hisoblanadi. Kelajakda bola o'sha o'zini ishini, o'zini o'rnini, o'zini mutaxassisligini topa olmay qoladi. Keyin katta bo'lgandan keyin bu o'ziga o'sha logofobiya degan narsa bor. Ko'pchilik odamlarni oilaga kirishga qo'rqadi. Ko'pchilik odam bilan muloqot qilgisi kelmaydi. Mutizm deydi, shu o'ziga o'zi tobe bo'lib individual bo'lib, o'zi bilan faqat bolalarga qo'shilmaydi, hech kim bilan o'ynamaydi, o'zi alohida yuradigan bo'lib qoladi. Kelajakda u o'qishga kirishni xohlamaydi. Nima bo'ladi? O'ziga boshqa bir qanaqadir kerakli ovunchoq topadi. Ya'ni sigaret chekishni odat qilishi mumkin. Demak, ko'p narsa biz ota-onalarga bog'liq. To'ppa-to'g'ri, eng katta omil oilaviy muhit hisoblanadi. Oilaviy muhit deganda qaysidir o'sha tinch oila bo'lsa, o'sha oilaviy muhitda hech qanaqa janjal to'polon bo'lmasa, u bolalar sog'lom muhitda albatta duduqlanish yuzaga kelmaydi. Misol ota-onani janjali ham har kunlik janjali o'sha bolaga albatta katta salbiy ta'sir qiladi. O'ylaymanki, hozir bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlar, aziz muhtaram ota-onalar, buvijon, dodijonlar mutaxassisimizni so'zlarini diqqat bilan tinglashyapti, chunki duduqlanish odatda aynan stress holatidan kelib chiqadigan xastalik. Bunga esa biz kattalar sabab bo'lamiz. Shuning uchun bolalarimizga e'tiborli bo'lishimiz shart. Bemorimiz Muhsinov Xislat 2013-yilda tug'ilgan. Bizaga 3-chi martaba murojaat qilishyapti. Bolada aqli ongi fikrlashini orqadaligi, so'zlarni buzib gapirishi, ya'ni dizartriya va fikrining tarqoqligi tashxisi qo'yilgan. Bundan tashqari o'sha bu kasalliklar bilan birga o'sha boya yuqorida aytib o'tgan til nevrozi, ya'ni laganevroz, duduqlanish xastaligi ham qo'shilib kelgan. Buni davo muolajalari hozir o'z vaqtida qilinibdi. Oldingidan qanaqa hozir? Yaxshi, so'zlari ko'paygan, gaplari ravon bo'libdi, ishqilib she'rlari yozilyapti. Endi siz mana 10 kun davo muolajalari olasiz. 10 kundan keyin kasallik tarixidan ko'chirmaga sizga taqdim qilib tavsiyanomalar beriladi. Sizga individual maslahatimiz, albatta birinchi o'rinda bemorga, o'sha bolachangizga yumshoq munosabatda bo'lish tavsiya qilamiz. Oilaviy muhitda, ya'ni tinch muhitda bo'lish kerak. Siz va xo'jayiningiz bularga juda ham boshqa bolalarga nisbatan bu xislatjonga yumshoqroq muomalada qilish tavsiya qilinadi. Chunki siz muolajalarni kerakli vaqtda o'z vaqtida olasiz. Lekin agar oilaviy muhitda qanaqadir stress omillari, salbiy faktorlar bo'lsa, bolada yana duduqlanish, qaytalanishi kuzatiladi. Shuning uchun siz oilaviy muhitni birinchi o'rinda tinchlik, osoyishtalikni tavsiya qilamiz. O'sha bolachani o'sha vaqtida uxlashi, vaqtida ovqatlanishi va o'sha jismoniy zo'riqmasligini sizga tavsiya qilamiz. Sport bilan shug'ullantirsak bo'ladimi? Albatta, sportga bersangiz bo'ladi. Uzog'i bilan haftasiga 2 ta sport turiga qo'yish mumkin. Ya'ni bularning ichiga yengil atletika kiradi. Tennis tavsiya qilishimiz mumkin. Og'ir sport turlari tavsiya qilinmaydi. Kasalligini nobatga olib, suzish tavsiya qilinadi.
Yani ayrımla uyumuzga basyan qibiraylik, uşaqqa çumulsa bo'ladimi deydi. Çumulish bilan dug'lanish ketmaydi, suzish kerak bo'ladi. Qancha ko'p suzsa, shuncha ovoz boylamlari, mushaklari bo'shashib, bemorni gapirishi ravonlashadi. Mana hozir gap etgan qo'yoqman. Qanday miqdori bormi yo'q? Qo'yilish kerak, mo'qredo. Logopedga muntazam borish kerak bo'ladi. Haftasiga 2-3 marotaba borish kerak bo'ladi va logopedga bizga tavsiya qilamizki, albatta bizlar jon bilan bir o'zi bilan 45 minutdan 1 soatgacha shug'ullanish kerak bo'ladi. Buning ichiga nima kiradi? O'sha nutq mashqlari, nafas mashqlari bu addenni. Bundan tashqari o'sha logopedning o'zi massaj, logomassaj, ya'ni til, lab, lunch, yumshoq tanglaydi massajlari, tomoqlari, ko'kraklarida, bo'yin qismlarida massaj muolajalari bilan birgalikda olib borish kerak bo'ladi. Lozim bo'lsa defektolog bilan birgalikda ham shug'ullanish kerak bo'ladi. Bundan tashqari uy sharoitiga siz aynan mana shu duduqlanadigan bolalar uchun maxsus videoroliklar bor. Videoroliklarning maqsadi o'sha duduqlanadigan bolachalarni to'g'ri gapirishini o'rgatadigan videoroliklar bor. Uni ham sizga 30 minutdan 45 minutgacha bir kunda ko'rish tavsiya qilinadi. Sizni o'zingiz ham individual shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Suhbatimizni davom ettiramiz. Vajamchidagi logoneuroz xastaligini davolanish usullari haqida ham gaplashsak. Qanday usullar mavjud? Logoneuroz kasalligini davolashdan oldin birinchi muhim ahamiyatga ega bo'lgan moliy narsa tashxisoti, ya'ni tashxis qo'yish, qaysi holatda kelib chiqishiga asoslanib qo'shimcha klinik tekshiruv usullari qilinadi. Ya'ni bularda elektroensefalografik tekshiruvlari, EHA ensefaloskopik tekshiruv usullari, reensefalografiya tekshiruv usullari qilinadi. Agar qanaqadir mutaxassis, ya'ni o'sha bolalar tor mutaxassis neuropatologi tekshirish jarayonida duduqlanadigan bolalarda qanaqadir bir jiddiyroq kamchilikni aniqlaydigan bo'lsa, albatta kompyuter tekshiruvlari qilinadi. Bundan tashqari bemorlarda o'sha surdolog, ya'ni lor konsultatsiyasi ham qilinadi. Bunda bolaning eshitishi ham ahamiyatga ega bo'ladi. Ya'ni eshitish qanaqa? Ko'pincha eshitish past bo'lgan bolalarda ham duduqlanish yuzaga keladi. O'shandan keyingina tashxisot qo'yilgandan keyin buni birinchi zveno, ya'ni o'sha miyaning nutq markazini qo'zg'alishini jarayonini albatta uni bolalar neuropatologi davolaydi. Lekin bolalar neuropatologini o'zi kifoya qilmaydi. Bu yoqda bundan tashqari bolalar logopedi jalb qilinadi, psixoterapevt jalb qilinadi. Biz o'sha bolalar neuropatologi o'sha miyada kechayotgan qo'zg'alish jarayonini bartaraf qilish, bolaga tinchlantiruvchi tashqi muhitga, ya'ni adaptatsiya moslashishini to'g'irlash uchun davo muolajalarini biz qilib beramiz. Logopedlar ular o'sha ikkinchi zveno, ya'ni ovoz boylami, til, lab, yumshoq tanglaydi ishlash faoliyatini ular boshqarib beradi. Ular davolab beradi. Ya'ni nima? Ular o'sha nafas mashqlari, so'zlashish usullari bolaga to'g'ri taqsimot qilib beradi. Psixoterapevt esa bola bilan suhbat davomida o'sha bolani o'sha psixologiyasini o'rganadi, bola bilan qanaqa muloqot qilish kerakligini hammasini tushuntiradi, lekin albatta o'sha har bir bolaga individual vaqt ajratish kerak bo'ladi. Bizda ko'p logopedlar 3 ta 4 ta bemorni birdan qabul qilib, birdan davo muolajasi boshlab yuboradi. Bu menimcha sal noo'g'riroq hisoblanadi. Aynan duduqlanish uchun har bir logoped individual shug'ullanish kerak bo'ladi, kami 1 soat. Xuddi shunaqa psixoterapevt ham bemor bolachalar bilan 1 soat shug'ullanish kerak bo'ladi. Yana qo'shimcha fizioterapevtik muolajalar ham qilish kerak bo'ladi. Ya'ni bu yoqda elektroson degan narsa bor. Igloterapiya tavsiya qilinadi. Bu bemorimiz To'yli va Aziza, 6 yosh bemorimiz. Buni tashxisi o'sha o'tkazilgan tug'ruq jarohati natijasida o'z tengdoshlaridan orqada qolish va eshitish pastligini 3-chi darajasi diagnozi qo'yilgan. Bu bemorimizga hozir biz igna muolajasini o'tkazamiz. Bu o'sha bolamizga igna qo'yishimizdan maqsad asosan yurishiga, harakatiga, aqli, ongiga va o'sha gapirishlarga ta'sir qilishi uchun bu igloterapiya o'tkaziladi.
Men o'zim ham nutq fanidan dars beraman. Shunday bolalar kelganda biz ularga qo'shiq kuylatamiz. Ular qo'shiq kuylaganda nimagadir aynan o'sha miyadagi markazlar boshqacha ishlashni boshlaydimi, duduqlanmaydi. Keyinchalik o'qib qoldim, bu butun dunyoda terapiya sifatida qo'llanilar ekan. Bu rostmi? Musiqa davosi deyiladi. Musiqa davosi to'g'ri narsa bu narsa. Biz ham tavsiya qilamiz. Ya'niki musiqi maktablarga borishdi, o'sha aynan dudolanadigan bolalarda musiqi maktabga qo'yiladi deymiz. Sababki o'sha qancha qo'shiq aytganda shuncha ovoz boylamini mashqi bo'ladi. Qancha ovoz boylam mashq qilganda shuncha ovoz boylami mushaklari bo'shashadi. Bilamizki, ovoz boylam bo'shashgandan keyin o'sha duduqlanish sekin asta ketadi. Ko'proq klassika eshitish tavsiya qilamiz. Yosh bolalardan ham, kattalardan ham klassika eshitish tavsiya qilamiz. Rock, jazz tipidagi musiqalarni eshitish tavsiya qilmaymiz. Chunki unda qancha eshitgan sari miyada qo'zg'alish bo'lib, stress gormonlari ko'proq ishlab chiqariladi. Aynan shu narsani men aytib o'tmoqchi edim. Mana shu duduqlanadigan bolalarga ko'pincha Qur'on suralari tavsiya qilinadi. Qur'on suralarining sababiga o'sha tavsiya qilganda ohangraboligi bilan, mayinligi bilan ajralib turadi. Sababi o'sha miya markazida qo'zg'alishini bartaraf qiladi. U ilmiy asoslangan, meditsinada bor narsa hisoblanadi. Demak, umuman olganda san'at bu xastalikni davolashda katta rol o'ynaydi, chunki odam rasm chizsa ham, kulolchilik bilan shug'ullansa ham, musiqa tinglasa, qo'shiq kuylasa o'sha miyadagi retseptorlar o'ziga keladi. Albatta. Bundan tashqari yana bitta narsa borki, mana ko'p ota-onalar bolachalarini majburlab she'r yodlatadi. Mana masalan 4 yashar, 5 yashar bola hali buniki o'sha miya pushtalari, egachalari deydi, hali yaxshi shakllanmagan bo'ladi. O'sha ota-onalar bu o'sha birod bolasidan kam bo'lmasin, olim bo'lsin deb she'r yodlashga majburlashadi, xotirasini yaxshilash uchun. Bu noto'g'ri narsa hisoblanadi. Qancha o'sha salbiy ta'sirot bo'lgan sari bolani shuncha miya faoliyati izdan chiqadi. Yana bitta narsani tavsiya qilardim. Hozirgi kunda aynan mana shu kompyuter, telefon juda ham avj olib rivojlangan vaqtda, mana oldinlari 9 dan keyin bolalar uxlash tavsiya qilinardi. Hozirgi bolalar 2 gacha ham uxlamaydi. Faqat o'sha YouTube'dan yo o'sha internet orqali har xil narsalarni ko'proq ko'rishadi. Men tavsiya qilardimki, bolalar albatta 10 dan keyin uxlashni tavsiya qilaman, chunki kechqurungi uyquda aynan melatonin degan gormon ishlab chiqariladi. Kechqurun uyquda to'yib bola 8-7 soat uxlash kerak bo'ladi. Melatonin ishlab chiqarilgandan keyin miya faoliyatini yaxshi ishlashiga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Hozir kunda TMS apparatimiz dunyo bo'yicha keng qo'llaniladigan, hozir kunda O'zbekistonda sanoqli bo'lgan apparatlardan biri hisoblanadi. Miya ishlash faoliyatini yaxshilash uchun keng qo'llaniladi. Yana bundan boshqa hozir kunda ko'p uchraydigan o'tirg'ich nervi shikastlanishi, ya'ni posttravmatikiy nevropatiyalarda keng qo'llaniladi. Bu apparatimiz asosan bosh miyada nerv hujayralarini uyg'otish uchun qilinadi. Bu muolajamiz bolani yoshiga, shikastlangan joyiga, diagnozlariga qaragan holatda uni o'zini gerslari bo'ladi. Shu gerslari, amplitudalari individualni qo'yiladi. Bu bolamizga 10 daqiqalik muolajani qo'ydik. Har qanday turini ham davo chorasi mavjudmi yoki ota-onalar baribir tayyor turish kerakmi bu xastalikni qaysidir belgilari hayoti davomida qolishiga? Hozirgi davrda meditsina ancha rivojlangan. Qanaqa yengil, o'rta og'ir turi bo'lishiga qaramasdan davo muolajalarini o'z vaqtida olinsa 90-95%gacha yaxshi bo'ladi. Endi 5% qoladiki, qanaqa qoladi? U ko'proq nasliy moyilligi bo'lgan, nasliy xarakterga ega bo'lgan yoki qanaqadir qo'shimcha boshqa nevrologik kasalliklari bo'lgan bemorlar bo'lsa, ularda 5% qoladi. Agar faqat duduqlanishni o'zi bo'ladigan bo'lsa, vaqtida mutaxassisga murojaat qilsa, albatta to'liq 100% bu kasallikdan forig' bo'lsa bo'ladi. Demak, yana bir marta aytib o'tamiz, duduqlanish o'zidan o'zi yo'q bo'lmaydi. Yo'q, yaxshi bo'lmaydi o'zidan o'zi. Albatta mutaxassis nazorati kerak.
Ve suhbatımız sonunda profilaktika hakkında soramoqchiydim. Homilador ayollar nimalarga e'tibor bersin kim? Ularda shunday farzandlar dunyoga kelmasligi uchun, ya'ni duduqlanish bilan tug'ilmasligi uchun. Bo'lajak ona o'sha homiladorlikka tayyorgarlik ko'rish kerak bo'ladi. Ularni o'sha homilador bo'lishdan oldingi analizda tekshiruvlar qilinadi. O'sha ayolda gemoglobin miqdori qanaqa? Qo'shimcha kasalliklari, infeksion kasalliklar bormi? Oshqozon ichaklarida hech qanaqa buzilishlari yo'qmi? Birinchi o'rinda o'sha homiladorlikka tayyorgarlik ko'rib, keyin ayol sog'lom bo'lgandan keyin homilador bo'lgandan keyingi ikkinchi davrga o'tiladi. Albatta o'sha homilador ayol o'sha homilani tekshirishi tor mutaxassislar nazoratida, unda o'sha yod yetishmovchiligi bormi yo'qmi? Bolani rivojlanishi qanaqa, uni tekshirish kerak bo'ladi. Bolada kislorod yetishmovchiligi ketmayaptimi? Vitaminlari o'z vaqtida yetishyaptimi? Ularni tekshirish kerak bo'ladi. Bu ikkinchi davr hisoblanadi. A uchinchi davri tug'ruq davri hisoblanadi. To'g'ri, jarohatsiz, travmasiz tug'ilishini e'tiborga olish kerak bo'ladi. Bu o'sha duduqlanishni tug'ma kelib turuvchi faktorlarni bartaraf qiladigan katta sabab hisoblanadi. Homilador ayol kir mashinasini ishlatadi, g'irillatib kondisioner ishlaydi, blender ishlatadi homiladorlar g'izz qilib, eng katta o'sha miyani nima qiladigan, zararlaydigan narsalar hisoblanadi. Har bir vibratsiya homilaga bitta salbiy ta'sir o'tdi. Demak, eng asosiy profilaktika bu o'zimizga va farzandlarimizga bo'lgan e'tibor. E'tibor, to'g'ri tarbiya. Ko'p o'sha 5 yoshgacha bo'lgan bolalar erkalashni xohlaydi, ota-onasidan mehr ko'rishni xohlaydi. Mana duduqlanadigan bolalarni hammasini so'rasangiz, oila muhitini yo ota qattiqroq yo ona qattiqroq bo'ladi. Mehr bermaydi vaqtida, erkalatmaydi. Har bir qilgan ishidan, masalan, qattiq urishib, ranjib, jerkib tashlashi ham o'sha duduqlanishni eng katta sabab omili hisoblanadi. Demak, siz aytgan davrda ayniqsa, ya'ni o'sha 2 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan davrda biz bolalarimizdan o'z vaqtimizni va mehrimizni ayamasligimiz kerak. Albatta, xuddi ularga o'sha o'rtoqday munosabatda bo'lib, yumshoqroq, erkalab vaqtida nima qilsak, menimcha shu sog'lom muhitli oilada duduqlanish uchramaydi. Albatta. Bugungi suhbat uchun, ajratgan vaqtingiz uchun sizdan minnatdormiz. Juda ham kerakli. Salomat bo'ling, kerakli, foydali suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, bizga maktub yo'llagan barcha teletomoshabinlar o'z savollariga to'liqonli javob olishdi. Kelajakdagi barcha ishlaringizda omad yor bo'lsin deymiz. Tashakkur. Sağ olun. Bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, elektron manzilimizga xat yo'llashingiz mumkin. Biz albatta javob berishga harakat qilamiz. Bir haftadan so'ng O'zbekiston telekanalida ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.